Assalomu alaykum. Yoshlar kanali koshonasining mehmon muxlislari. Siz bilan salomlashgan, so'rashgan onimiz ko'nglingiz kosasiga ahillik atalasidan suzamiz. Dilingiz dasturxonini esa oqibat oqqanti bilan bezatamiz. Har kuningiz ayyom, totganingiz qiyom bo'laversin. Shirin shodligingiz, totli tashvishingiz esa bo'lsin. To'y ziyofat bazm. Xotirjamlikda yeyilsa xo'rak ham bo'ladida hazm. O'zicha xalqimiz xonadonlardagi o'choq qozonning bo'sh vaqtini topa olmaysiz. To'rtta mehmonga dasturxon tuzasa ham osadi dosh qozon. Nasibangiz deya ushatadi. Bitta emas, bir tandir non. Elimizchi eshigini qoqqan qonoqqa osh yedirmay turib bermaydi javob. Shirmoyini sherigi bilan bo'lishmasa topmaydida savob. Ko'ngling keng bo'lsa hujra ham saroydek deymiz. Turshak tamshansak ham ilmga ilinmadimi deya yeymiz. Bugun osh bo'lsin oshxonasida tayyorlangan taomlarni ko'rib esa oshpazimizning otasiga rahmat deysiz. Eng birinchi oshpaz akamizning ism shariflarini aytaylik. Keyin ovqatga kerak masalliqlarni tanitaylik. Abror Oybekov, mohir oshpaz, olg'ir oshpaz. Tayyorlagan taomlari uchun xo'randalar tomonidan beriladigan minnatdorlik mukofotiga erishganlar. Eng xushbo'y, eng totli ziravor bu oshpaz mehri, pazanda muhabbati deydilar. Bugun ham mehr xirmonini uyib boshladilar osh ishini. Boshlanishiga baqlajonga qarab pichoq qayraydi tishini. Tayyorlayotgan yeguligimizga piyoz va pomidor ham zarur rosa. Pomidor sharbati nomi sovuq xastalik, saratonning oldini olar ekan deya bu alvon sharbatning nomi bo'ldi-ya ovoza. Shu top piyozga ham maqtov yorlig'i bermasak, ko'ngli cho'kadi. Keyin achchig'ida ko'zimizni achitib, duv-duv yoshimizni to'kadi. Bu yeguligimizning nomi issiq salat. Ovqat pishkuniga qadar taom o'rnini bosadi. Bemalol xamir mushlash, yoyish kabi yumush yuki yo'q. Taom yetilishi ham vaqt o'g'irlamaydi. Xullas, kelmaydi malol. Bir burda non bilan yeb olsangiz, oshqozonning duosini olasiz. Salomatligini ko'z qorachig'idek asrab avaylaydiganlar, odatiy shifoxonada emas, tabiat shifoxonasida sog'lomlashishni tanlaydiganlar, qovoqchaning muxlisi, baqlajonning birodari bo'lish kerakligini yaxshi bilishadi. Tovaga yog' qo'yilgandan keyin bo'laklangan jami masalliq bir vaqtda tushadi moyga, cho'tkalaydi tovadagi joyga. Shunisi yaxshi, jazlaymiz bir-biridan kam qilmay, ko'nglini og'ritib qo'ymaymiz, bilib bilmay. Men birinchi, sen ikkinchi bo'lib tovaga tushding deya piyoz, go'sht, baqlajon, qovoqcha bizdan yurmaydi, o'pkalab. Hammasi shifobaxsh, odamlar oshxonasida bariga birdek talab. Aytarsiz, jami masalliq bir vaqtda moy mazasidan tochishsa, tovada qovurilib yochishsa, pomidor, qovoqcha, piyoz ezilib bo'lmaydimi atala? Go'sht, baqlajon esa turmaydimi xom xatala? Oshpaz akamizga ham biz xuddi shu savolni ilindik. Bu issiq salat uchun go'shtning aynan yumshoq xili tanlangan. Uzoq kuttirmay yetilarkan, paxtadek yumshoq go'sht emasdi, suyakli lahm to'sht. Eng qiyini baqlajonning pishishi, ich-ichiga issiq kirib, yog' yetib borib yumshashi. Xullas, faqat baqlajon olarkan oshpaz vaqtini bo'shatmay tovaning taxtini. Eson omon olov oldidan kelgan taomimizni dasturxonga tortishdan oldin qilamiz poson. Yasantirish juda oson. Issiq salatni nomiga yarasha, issig'ida, qaynog'ida yegan yaxshi. Bu yegulik bemalol bo'la oladi. Mehmondorchilik dasturxonining naqshi.
Oshxonamizdagi qozon biram ajoyibdi. Xo'p, qobiliyatli. Osh ovqatlar pishib yetiladi. Bu xush xabarni aytgani qozonimiz tomoq qirib yo'taladi. Tunov kuni o'zbegimning urf odatlaridan etib ogoh birlagan oshimizga naq 10 kishi to'yadi desam ishonmadi bir sayyoh. Palovni laganga sizdik. Aytganimdek 10 odamni tavoze ila tovoq tepasiga tizdik. Aytganimiz bo'lmadi yolg'on. Xalqimiz o'choq boshlarining boshlig'i barakada. Qoshiq ichilsa ham to'yimli tuyulaveradi. Yolg'on. O'zi kelgan mehmon eng avvalo mezbonning qoshqovog'iga, keyin osh tovog'iga qaraydi. Insonning yuragi yelkasida emaski, yoqasini shartta ko'tarib ko'nglidagini bilib olsang. Bizning choyni intizor etmay dedim-da. Bizning osh bo'lsin oshxonasining aziz va mukarram mehmoni bo'lsangiz-ku, avvaliga qadamingizga hasanot, keyin tavoze iltifot. Ana undan so'ng o'tin bilan o'dag'aylab olovni shoshiramiz. Birgalikda bahamjihatlikda mehr mastavasini, oqibat oshini, do'stlik dimlamasini pishiramiz. Taomlarning turi ko'p, taomlarning xili ko'p. Bari birdek mazali, biri go'shtli, biri jizzali. Oshpazlar ham serob, pazandalarning ham qatori barakali. Barining taomi turfa, lekin niyati, tilagi, maqsadi bir. Xo'randa xalqining olqishini olish. Bizning oshpaz akamiz ham olqishingizga arziydigan yana bir totli taom uchun yeng shimardilar. Bu taom tovuq go'shti qo'shib pishiriladi. Keksalik ko'chasiga qadamim yetganda ham navqiron yuraman. Hassa bo'lmaydi tanishim. Tabib bilan esa umuman yo'q ishim. Ichmayman dori-darmon. Shifoxonaga, dorixonaga borish menga armon deydiganlarning hammasi bulg'or qalampiri yeydiganlar. Bulg'orini shokolad, tort, muzqaymoqda qadrli, aziz deydiganlar. Oshpazimizning ham bulg'origa mehri bo'lakchi. Shu sabab qachon qaramang, bulg'ori bilan band taxtakachdagi yo'lakcha. Bu ovqat masalliqlari ham sabzavotlardan iborat. Taxtakach atrofida qizil sabzi, qovoqcha, brokkoli turibdi. Kutib navbatini taomga hadya qilay deyapti. Himmatini bilamiz, uyimizning fayzi bo'lgan nuroniylarimiz sabzavotlardan sabzi, qovoq, kartoshka, pomidor, piyozni xushlaydilar. Qovoqcha bilan brokkolini ko'rsalar, to'ydim deya sochiq ushlaydilar. Avvallari o'zbegim ro'zg'origa tushmagan. Palov, moshkichiri, shavla yetilgan qozonda qovoqcha, brokkoli pishmagan deydilar. Bu ne'matlardan yeganlarning beli tortishmaydi, qon bosimi oshmaydi, yorilmaydi tovoni. 90da ham tan soqchisidek. Sizda keksalarning polvoni deya ta'rif aytib, taomni ilinsangiz, xushlab-xushlab ovqatni yeydilar. Jazlash jarayoni tovuq go'shtini jiz-biz qilishdan boshlanadi. Keyin sabzavotlar pastakkina tova devoridan oshishadi. Moy bilan mehmon qilish arafasida turgan tovaga tushishadi. Masalliqlar qatoriga brokkoli qo'shilsa, tovamizga ko'klam kelgandek bo'ladi. Yashil rangi beradi chiroy. Tovada pomidorga ham bor joy. Shu zayl bari masalliqni sallamay sizlab, azizlab qovurish ishini ettiramiz davom. Hammasi pishsa tovadan tashqariga chiqishadi. Oshgandek davom. Sariyog ovqatga shunday shirin maza beradiki, bay bay bay. Taomni suzing, qoshiqni cho'zing deya ishtahangiz soladi u vos. Bu ovqatimiz ham mehmon dasturxoniga mos. Mehmonga muruvvat ko'rsatish esa o'zbegimga xos. Oshpaz akamizga nima sababdan masalliqlarni yirik-yirik to'g'radingiz, qilmadingiz maydaroq yoki katta to'g'ralgani foydaliroqmi dedik. Mayda qilib yuborsak, tovada ezilib ketadi. Tovoqqacha arang yetadi deydilar. B
bir burda nonu, bir jas go'sht, bir bo'lak sabziyu, bir dona guruch bilan ham uddaburon oshpaz osh ishini undiradi. Oshxonadagi yumushlarni tindiradi. Pazandachilik o'z ichiga o'nlab sohalarni oladi qamrab, osh ishiga ishqi baland odamlarni bir joyga jamlab. Oshpazlik, palovpazlik, mantipazlik, somsapazlik, kebobpazlik, yaxnapazlik, shirapazlik, novvoylik. Oshpaz quyuq suyuq taomlarning muallifi. Palovpaz osh palovlarga parvona bo'ladi. Kebobpaz bo'lsa qoraning hokimi. Go'shtni sux soqchisiga topshiradi-da, cho'g'ni isrof qilmay, totli kaboblarni pishiradi. Somsapaz bo'lsa, tandirni ta'tilga chiqarmay, guldek somsalarni tugadi. Mantpaz qasqonning qozisi. Lappak yelkasiga mantilarni ortadi-da, dasturxonga tortadi. Novvoy bo'lsa, oddiy xamirni tandir tarbiyasiga topshirib, undan patir, kulcha, shirmoyni yaratadi. Shirapaz bo'lsa, parvardi, holva, novvotni tayyorlaydigan fidoyi inson. Yaxnapaz jaziramada javlon urib ishlaydigan ijodkordir. Navbatdagi yeguligimiz pishkunicha suzilib, oshqozonimiz omboriga tushgunicha bog'bon bobolarga tilaymiz. Umrning chinorini yonimizda bo'lganlarida kiydirardik, to'nning banorasini sog'-salomat bo'lsinlar. Yetishtirgan mevalari, totli nozu ne'matlardan olamizda quvvatning minorasini. Oshpaz akamizning aytishlaricha mevali salat tayyorlar ekanmiz. Salat bargidan keyin rukola kerak bizga. Yaxshi ta'riflarimiz bor. Tomorqaning bu ko'ka qiziga. Rukola inson tanadagi hujayralarning keksayishini sekinlashtiradi. Tanadagi suv va tuz muvozanatini me'yorlashtirib, asabga tilaydi hordiq. Rukolaga metal pichoq tekkizib bo'lmaydi. Ya'ni bu ko'ka to'g'ralish uchun taxtakashni bilmaydi. O'rindiq qo'lda bo'lish, qo'lda yulish to'g'ri ish. Rukolaga metal tegsa, achchig'i tarqaladi butun taniga. Bu ko'katdan tayyorlangan yeguliklarni asrab bo'lmaydi ertasi kuniga. Olmani yaxshi ko'rganlar ham eng omadli odamlardir. Kam qon odamman, temir darmoni ko'p doriga qaramman demaydi. Quvvatini qadrlamaydiganlargina olma yemaydi. Apelsinni sevmaydigan xo'randaning o'zi yo'q. O'zi ham, sharbati ham yoqadi. Har og'izga su darmonini sovg'a qiladi. Siz u bizga. Taomlarni pishirish paytida kimki saxovat pesha bo'lsa, aynan ko'katlarni qo'shish vaqti shunda insonlarning butundir. Sog'lik degan baxti. Bu salatimiz mevalar, sabzavotlar, ko'katlar inoqligida, ittifoqligida tayyorlanadi. Sabzavotlar safidan faqat pomidor qatnashadi. Vara masalliq mayonezga emas, maxsus qaylada aralashadi. Mayonez desak, ozish orzusi borlarning hafsalasini qilamiz bir. Ekraningizdan ko'z uzmang. Qaylamizni tayyorlashda ham bor sir. Qayla masalliqlari bu zaytun yog'i, ziravorlardan tuz murich, asalarining mehnati mahsuli asal va xantal bo'ladi. Xantal karamdoshlar oilasiga mansub o'tsimon o'simlik, moyli ekindir. Unib o'sadi, dalani to'ldirib, keyin oshxonalarga, dori-darmon ishlab chiqaradigan ishxonalarga ketadi. Dalani huvullatib, kelasi hosilgacha dehqon otasini yolg'iz qoldirib, xantal o'simligidan xantal qaylasi hozirlanadi. Bizning qaylani tayyorlash ham oson ekan. Faqat qancha miqdorda masalliqlarni solishni, mo'ljalni to'g'ri olishni bilsangiz bo'ldi. Asalli qaylamiz bilan to'g'ralgan masalliqlarning barini siylaymiz. Odamlarga osh bo'lish obro' deya boshini silaymiz. Faqat qoshiqda emas, barmog'imizda bu nozi ne'matlarni ezilishdan asraylik. Tovoqqa topshirgunimizcha qarmog'imizda. Haytgancha salatimizning obrosini archa yong'og'i bilan oshiramiz. Yong'oq yog'iladi masalliqlar ustidan. Archa yong'og'i bizga salom aytdi. Bodom xandom pista degan chaqchiq do'stidan. Marhamat, totli salatimizni qoshiqlar qurshovida oila davrasida ko'ring baham.
Ekranga termulab termulab, berilib berilib bizni mehr ila tomosha qilyapsizmi? Osh ovqatlarimizga qo'shilayotgan masalliqlarni ipidan ignasigacha yozib olyapsizmi? Nozu ne'matlarning sonini, salmog'ini to'g'ri olsangiz, aytilgan o'lcham miqdorda solsangiz, tayyorlayotgan taomingiz maqtov yorlig'i olishga arziydi. Axir aytishadi-ku, yangamning oshini shirin qilgan bu akamning masalligi deb. Shu o'rinda bir gap. Osh ovqatlarning tuznamagini sozlayotgan vaqtingizda juda ziyrak, sezgir bo'ling. Yana pishirayotgan ovqatingizga mehringiz mavjlanib ketib, qozon ichida tuz qonini barpo qilib qo'ymang. Osh tuzi tabiatda insonlar qanday bo'lsa, shundaylikcha yeyishlari mumkin bo'lgan yagona mineral modda hisoblanadi. Tuzdan yeng kamroq deyishyapti, lekin bu masalada xomroq ham o'ylab bo'lmaydi. Ya'ni tuz sevar bo'lish ham, tuzni oz tanovul qilish ham bu g'alva. Me'yorni bilganlar esa yeydi, dori emas, faqat holva. Gali kelgan taomimiz hammaga yoqadi birdek. Yesangiz quvvatingiz yetiladi, bo'lib botirdek. Ketmon kaftidek katta go'shtni ko'tarib, oshpaz akamiz keldilar. Shaxtila deydilar, shunday quvvatjon taom pishiraki, qurimasin silla. Bajoni dil deymiz. Eng oson ish tayyor totli taomni totib ko'rish, baho berish, to'g'rimi? Rozmarin juda tantiq ziravor. Tuz, murichday hamma taomga keta olmaydi qo'shilib. Totli ta'mini tuhfa qilmaydi. Taomga kamroq yoki ko'proq solib yuborsangiz, shoshilib. Me'yorida ayrim taomlarni esa tayyorida solish kerak. Rozmarin deganmi? Qoni quyuqlashmas ekan rozmarin yeganmi? Zaytunning malhamini kecha-yu kunduzi, kunduzi-yu kechasi gapirsangiz ham qila olmaysiz ado. Inson keksaymasin, oqsamasin, qoqilmasin, yiqilmasin deya zaytun bor shifosini etarkan fido. Olam oshxonasida bu ovqat steyk deyilar ekan. Oz moschalaroq qovurib go'sht yeyilar ekan. Taomga go'shtdan tashqari sabzavotlar ham solinadi. Baqlajon, qovoqcha, bulg'ori, uchovishay go'sht yonida turishga, taxtakachda ham, tovada ham, tovoqda ham birga yurishga. Baqlajon g'ildirak shaklida bo'laklanadi. Qolgan sabzavotlar ham to'g'riladi, yirik qilib. Shunda ezilmaydi, tovaga ham tushganda yiqilib. Go'shtni yeyishli, yana bormi deyishli qiladigan bu ziravorlardir. Tuzsiz pishmas oshimiz, yoqilmas olov quyoshimiz. Murich ham go'shtni mazali qiladigan ziravor. Tarkibida quvvat ulashadigan dori bor, ya'ni dorivor. Baqlajon bo'laklandi, qovoqcha ham qolmadi qatordan. Sabzavotlar hosili mol ko'l barokatli bo'laversin. Shunda qolmaymiz kech madordan. Tan sihatligim tuman boyligim degan inson non shakar go'shtdan ko'ra sabzavot yeydi. Tovoq tovoq. Shunda shifokor dorisini ichib, ignasini sanchib sihatingizga solmaysiz. Yamoq yamoq. Go'shtini qovurishning o'z qoidasi bor. Avvaliga yog' qo'shiq boshlaydi, chirsillab. Keyin go'sht keladi, harsillab. Sabzavotlar esa go'sht yonidagi tovada pishishadi, qo'shnidek. Lekin likopda turishar ekan, yaqin oshnadek. Go'shtning o'zi pishadi yakka. Bir u tomonini, bir bu tarafini o'g'irib oshpaz turarkan tikka. Oshpaz akamiz uchinchi qo'lim deydilar qisqich kapkirlarini. Yashirmay ko'rsatyaptilar taom pishirishning barcha sirlarini. Go'sht esa yotaveradi etmay miq.
Onda sonda xabar olib turasiz. Yana kuyib, qovjirab ko'rsatmasin qiliq. Oshpaz akamizning otalariga rahmat. Totli taomga esa marhamat. Faqat avval tayyor ovqatni did va muhabbat ila dasturxonga uzatish ham bir san'at. Taom shirin bo'lsa-yu, lekin suzilmasa, did do'stligida ishtahani ochmaydi, ta'midan ayib topiladi, bahona tuzi pastligida. Fe'l, shirin zabon, ochiq dasturxonli mezbon bo'lish yuksak sharafdir. Hamma ham zo'r mehmon bo'lishni qoyillatadi, boplaydi. Lekin bir dona mayizini to'rtga bo'lish, bir burda nonini o'nga ushatish, bir tovoq ochini esa o'zi yemay mehmonga uzatish uchun ziqnalikdan diqqi nafas bo'ladigan dil, ochiq qo'l, ittifoq va ahilchilikni sevadigan fe'l bo'lish kerak. Elimiz odamlarining bari shunday. Biz ham ular qatoridamiz. Bugun ko'rganlaringiz, tayyorlashni dilga tukkanlaringiz osh bo'lsin. Osh bo'lsin so'zning asl ma'nosi ham jambuljam bo'lish deganidir. Unutmang, yoshlarda yoshlik quvvati, navqironlik nafasi bor. Biz sizni yaxshi ko'ramiz.